Voy, Ogalar, nima deyapti? Voy, mana buni ketishini qaranglar. 60 ming, 70 ming tezlikda ketyapti. Mana bu okeanni qaranglar. Voy dod! Quyoshni botishini qaranglar. Voy, mashalloh, ogalar. Shunaqa sovuq ekan. Tepalarni ko'ryapsizlarmi? Voy, boru. Cheksiz qaranglar, oxiri yo'q. Voy, lekin quyosh jinni bot beryapti-yu. Qalay? Kayf bu. Kayf, kayf lekin boru. Lekin kulmasan ustimizdan ko'rmaganni ko'rganimiz demaylar. Yo'q, biz birinchi marta chiqamiz, to'g'rimi aka? Lekin hamma qaranglar. Voy! Gap bo'lishi mumkin emas. Qaranglar buni.